Assalomu alaykum aka ukalar va opa singillar. Yana efirda men Aziz. Aka ukalarim, opa singillarim, aynan shu yaqin o'rtadan boshlab biz sizlarga kiber jinoyatlar haqida ko'p videoroliklar yuklab boryapmiz. Avvalgi videoroliklarimizni ko'rmagan bo'lsangiz, o'tib ko'rishliklaringizni tavsiya qilgan bo'lardim. Sababki, siz ham ularning tuzog'iga tushib qolmasliklaringiz uchun ko'rishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardim. Bugungi videoroliklarimiz ham aynan kiber jinoyatlar haqida. Ya'ni bu hakkerlar, shular haqida bo'ladi do'stlarim. Hozirgi kunda ko'pchiligimiz har xil proxylanalardan foydalanamiz do'stlarim. Aynan hozirgi kunda internet tarmoqlarida, ya'ni Telegram saytlardan har xil silkalar, har xil SMS'lar kelyapti. Hozirgi yoshlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bilib-bilmay o'z saytlarga ulanib qolyapti. U saytlarda nimalar bor va nimalar bo'lyapti? Kelinki qisqacha sizga batafsil ma'lumot bersam. U saytlarga kirganingizda sizga har xil takliflar bo'ladi. Takliflar shuki, siz qanchadir miqdorda pul yutdingiz, bu pulni olishingiz uchun qanchadir foiz qisman pulini to'lasangiz, biz sizga u pulni sizga yetkazamiz, kartangizga yetkazamiz degan ma'lumotlar beradi. Albatta, kimga yoqmaydi deysiz. O'zidan-o'zi shunchaki pul topishlik, ha to'g'ri, lekin uni ortidan siz kim turganligini bilmaysiz. Hozirgi kunda ko'p yoshlarimiz aynan shunaqa saytlarga ulanib qolib, ularga ishonib turib qanchadir katta pullarni va'da qilishyapti. Mana shuncha katta pul yutding va shunga qarab shuncha foizini bersang, biz sizlarga pullaringizni yetkazamiz deydi. Albatta, siz unga pul to'laysiz, qarabsizki, siz blokdasiz. Sizni pullaringizni aldab olishlik shunaqa maqsadlar qilib qo'ygan. Aynan shu kecha kunduz aka-ukalarim biz Surxondaryoda bo'lib o'tgan bir voqeada haqida bir videoroliklar tayyorladik. Kelinglar, batafsil shu videoroliklarni sizlar bilan kuzatsak, keyin esa yana davom ettiramiz. Men Dursalov Abbos, yoshim 20 yoshda, talabaman. Dinov tadbirkorlik va pedagogika institutida o'qiyman. 2024 yil aprel-may oylarida onlayn treninglar guruhiga a'zo bo'lib qoldim va bu guruhda Sodiq Fayzullayev nomli shaxs bilan ish olib bordim. Bu guruhda soxta ekanligini bilmagandim. Bu guruhda ma'lum summalar bor edi. Bu summalarga kirsa pulni ko'paytirib berish aytilgandi. Birinchi summasi 350 ming edi. Men Sodiq Fayzullayevga tashlangan katta raqamiga 350 ming summani tashab berdim va u keyin menga 8,5 million qilib qaytarib berishni chek ko'rinishda tashab berdi. Bunga ishondim. Keyin esa Sodiq Fayzullayev nomli shaxs aytdi, buni 12% ni tashab bersang, men senga o'sha pulni to'liq kartangga tashab beraman dedi va bu 12% 970 ming so'm bo'ldi va bu pulni tanish bilishlarim orqali yig'ib unga 3 kun ichida qilib o'sha yana katta raqam tashladi, o'sha katta raqamiga tashab berdim va u keyin esa bir qancha vaqt o'tgandan keyin u menga yana yozib boshladi, agar sen menga Telegramda video qilib tashlasang, o'sha soat men bilan birga ishlaganliging hamda pul olganliklaring bu haqiqat ekanligi haqida aytsang, senga o'sha 8,5 millionni tashab beraman deb aytdi va keyin esa bunga ishongan holatda men unga barcha aytganlarini qilib video tashab berdim. Assalomu alaykum hammaga. Bugun Sodiq aka bilan birga hamkorlikda ishladik va pulni ancha daromadli qilib oldik. Hammaga tavsiya qilaman, haqiqat bo'lgan va yutuqlari ham haqiqiy. Va keyin esa u meni bir qancha vaqt o'tgandan keyin hamma yozishganlarimizni o'chirib bloklab tashladi. Men bildimki, halol sarmoya 2024 guruhi tashkil etilganligi va bu guruhda o'z videom borligini ko'rdim. Sizlar bu videoga ishonmangizlar. Buni hammasi yolg'on. Sodiq Fayzullayev nomli shaxs barchani aldab, men kabi shaxslardan pullarini olib, bunaqangi yomon yo'llar bilan pullarni ko'paytirib olmoqda. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Firibgarlar tuzog'iga tushib qolmang. Aka-ukalarim, opa-singillarim, o'zlaringiz guvoh bo'lganingizdek, bu kiber jinoyatlar shahar tanlamaydi yoki qishloqlar yoki rayonlar, hech qanday viloyat tanlamaydi. Kiber jinoyatlar qo'lingizdagi proxylana orqali kirib boradi. Do'stlarim, aka-ukalarim, sizlarni qo'llaringizga kirib kelayotgan har qanday SMS'larga ocha ko'rmang va ular bilan bog'lana ko'rmang. Xuddi shunday siz ham jabr chekib qo'yishingiz mumkin. Do'stlarim, bu videoni yaqinlaringizga albatta bo'lishlikka harakat qiling, chunki bu narsadan ogoh bo'lasiz va siz ham ogoh bo'ling. Bu videorolikimizni qo'llab-quvvatlab ketish uchun bir dona like'ingizni ayamas degan umiddaman. Sog' va salomat bo'ling. Keyingi efirlarda ko'rishguncha sog' bo'ling.